Assalomu alaykum, hurmatli kurs qatnashchilari. Bugun mana kursimizni davom ettiramiz. Bugun ikkinchi ma'ruza o'sha proyekt bo'yicha edi bu. Modernization of Higher Education in Central Asia through New Technology, High Tech anaqasi bo'yicha, loyihasi bo'yicha. Endi biz kursni davom ettirishdan oldin narsani o'tishim kerak edi. Bu kursimiz mo'ljallangan o'sha transport logistikasiga edi. Ikkinchi ma'ruzamizni bu transport ishlab chiqish masalalarini yechish usullari. Bu yerda 6 ta rejamiz bor. Birinchisi bu murakkab iqtisodiy tizim sifatida transport faoliyatini tashkil etish xususiyatlari. Ikkinchisi bu transport ishlab chiqarish masalalarida ishlab chiqarish, transport taqsim va sotish yagona tizimini yaratish. Keyingisi bu transport ishlab chiqarish masalalari usullari. To'rtinchisi transportda ishlab chiqarish muammolarini hal qilish uchun logistik markazlarni yaratish zaruriyati. Beshinchisi yetkazib berish turlari va tashish texnologik sxemalar tizimini tashkil etuvchi elementlar va oxirgisi unimodal, multimodal va intermodal tashuvlar. Bu kursni o'tishdan oldin bitta narsani aytaman. Mana hozir iqtisodiyotni modernizatsiya qilish yoki yangi O'zbekistonni rivojlantirish, iqtisodiy omillarni ko'tarish, ya'ni tashqi savdoni rivojlantirishda albatta transport o'z xususiyatiga egadir. Rejaga ko'rganda o'sha transportimiz faoliyatini tashkil etishning umumiy algoritmidan berilgan. Bu nima degani? Bu yerda mana transport faoliyatining joriy holatini baholash, muammolarni aniqlash berilgan. Bitta asosi bo'lib, bitta tashqi va ichki muhit tahlili. Albatta o'sha tashqi savdo bilan rivojlanish, ya'ni o'sha transport xizmatini qanday olib borish, bu tashqi yoki ichki muhitga tahlil qilishdan iborat. Keyingisi bu joriy transport logistika xizmatini ko'rsatish quvvati. Bu yana bir marta o'sha korxonada qanday quvvatlarga, qanday rejalarga o'sha olgan rejasini bajara oladimi yo'qmi, shuni ko'rib chiqiladi. Va uchinchisi bu korxona mijozlarini transport logistika xizmatlariga ehtiyoji. Bu 3 ta majmua o'sha transport faoliyatining joriy holatini baholash va muammolarni aniqlash. Mana ikkinchisiga o'tadigan bo'lsak, bu transport tizimini loyihalashtirish, takomillashtirish bo'yicha qaror qabul qilish. Bunga ham 3 ta omil bor. Bu birinchisi moddiy, moliyaviy va axborot ta'minoti. Bilasizlar, hozir respublikamizning barcha sohalariga yarasha o'sha transport logistikasida ham axborot ta'minotini albatta o'tish jarayoni ko'zda chiqilgan. Ikkinchisi boshqaruv xodimlari va ekspertlar jamoasini shakllantirish. Bilasizlar, boshqaruv tizimi bu albatta barcha sohalarga qarab transportda ham eng asosini o'ylaydi. Va uchinchisi bu ilmiy, uslubiy va me'yoriy huquqiy ta'minotdir. Mana 3-omilga o'tadigan bo'lsak, bu aniqlangan muammolarni bartaraf etish va yangi loyihaviy yechimlarni qabul qilishdan iborat. Bundan keyin kelib chiqadi o'sha 4-inchisi, bu yangi loyiha bo'yicha transport tizimi barcha elementlarni o'zaro aloqadorlarga hamjihatlikni muvofiqlik. Bu nima degani? Bu yana bir marta aytaman, agar o'sha transport tizimida yangi loyihalar yoki o'sha tizimni barcha elementlarini o'zaro bog'lash, ularni bir-biriga muvaffaqiyatlantirish, bu hamjihatlik o'sha 4-omilda ko'rilgan. Undan keyin kelib chiqib bitta 5-omil bor. Bu transport ishlab chiqarish tizimini takomillashtirish bo'yicha loyihani amaliyotga joriy etish. Bu hammasi umumiy algoritm bo'lib, 6-inchisi bu loyihani amalga oshirish jarayonini nazorat qilish va uning parametrlarini o'zgartirish qilishdan iboratdir. Keyingisi mana ekraningizda ko'rib turibsizlar, mana zamonaviy transport aholi va iqtisodiyot tarmoqlarini transport xizmatlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish, yuk va yo'lovchi tashishda xavfsizlik, uzluksizlik va tezkorlikni ta'minlash quyidagi xususiyatlarga ega bo'lishi mumkin. Yana bir marta qaytaraman, bu hammasi bitta omil bo'lib, bitta o'sha barcha transport korxonalarini rivojlantirishga, uni iqtisodiy
ko'tarishga, tashqi iqtisodiy faoliyatda o'zini o'rnini topish uchun mana shu quyidagi xususiyatlarga ega bo'ladi. Mana birinchisi bu tijorat talabi doirasida vazifalarni bajarish imkoniyatini beruvchi transport vositalari. Ya'ni bu uskuna va qurilmalardan iborat ma'lum bir ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'lgan bir transport xususiyatidir. Ikkinchisi bu xizmat ko'rsatish quvvatlarini uzluksiz ravishda kengaytirish va takomillashtirib borish ta'minlovchi tizimdir. Mana bilasizlar, hozir barcha transport vositalari bilan shug'ullanuvchi barcha kompaniyalar o'zini xizmat ko'rsatish quvvatlarini uzluksiz ravishda kengaytirish, bu transport turlarini, yana xizmatlarni kengaytirish, shu mijozlarga olib borilayotgan barcha tovarlarni o'z vaqtida yetib borish yoki uzluksiz ravishda kengaytirish, bu yana bitta omildan hisoblanadi. Keyingisi bu transport vositalari, uskuna va qurilmaning yuqori darajali sifatiga. Davom ettirsak, bu yerda keyingisi yetarli darajada sifatli avtomobil yo'llari tarmoqlari, yo'l oldi infratuzilma obyektlarini ta'minotiga, o'sha xususiyatlariga ega bo'lishi va oxirgisi bu yuqori ekspluatatsion ko'rsatkichlar, mehnat unumdorligi va boshqalar kiradi. Bularning hammasini yig'indisi o'sha uzluksiz va tezkorlikni ta'minlash bo'yicha xususiyatlarni bir jamlagan holda xususiyatlarga egadir. Endi keyingi bu slaydimizni ko'rib turibmiz. Bu avtomobil transporti, transport tarmog'i sifatida quyidagi o'ziga xos xususiyatlarga, barcha iqtisodiyotni rivojlantirish tarmoqlariga o'xshab o'sha transport vositalarida ham o'ziga xos xususiyatlar bor va birinchisi bu avtotransport xizmatiga iste'mol bahosining vaqt cheklovlari, mahsulot harakati yo'nalishi va boshqa shartlarni qat'iy amal qilish bilan bog'liqdir, shakllanadi va iste'mol jarayonida boshqa transport turlari xizmati bilan almashish imkoniyatini cheklaydi. Keyingisi bu avtomobil transporti xizmatini ko'rsatish yo'l tarmoqlari, yo'l oldi infratuzilma obyektlari bilan ta'minlangan darajada bevosita bog'liqdir. Mana o'zingizlar bilasizlar, hozir respublikamizda barcha o'sha rayon miqyosida, respublika miqyosidagi barcha avtoyo'llar, xalqaro yo'llar o'sha nima deydi, infratuzilmaga ega, to'xtash joyi, avto shoxobchalari, quyish shoxobchalari yoki har xil gostinitsa, motellar qurilishi o'sha infratuzilma obyektlarini bilan ta'minlanish bevosita bog'liqdir deyilgan. Keyingisi bu avtotransport korxonalariga o'z transport logistik xizmatlarini transport tortishning hududida rayon tigateniya deydi o'z ruschasiga, bu tashqaridan mijozlarni ko'ritish iqtisodiy samarasi hisoblanadi, ayrim hollarda mantiqqa ega emas. Mijozlar ham xuddi shu holatda bo'ladi. Bu degani nima degani? Tashqaridagi mijozlarni ko'rsatishdan ko'ra o'sha iqtisodiy samarasi hisoblanadi va bu avtotransport korxonalari o'z transport logistik xizmatlarini nima deydi, o'sha rayon miqyosida yoki viloyat miqyosida o'zlari xizmat qilishga juda ham moyildirlar. Keyingisi bu avtomobil transport xizmatlarini ishlab chiqarish, iste'molchiga bir vaqtda sotilishi, ya'ni ma'lum vaqt fazosida ko'rsatilishi, korxonaning bir vaqtning o'zida quvvatdan ortiq transport xizmatini ko'rsatish imkoniyati bera olmaydi. Bular bu mijozlarga bo'lmagan paytda korxona uchun ishlab bo'lmaydi. Demak, transport xizmatini ko'rsatish hajmi va geografik ko'lami mahsulot ishlab chiqarishga nisbatan chegaralangan bo'ladi va boshqalar hokazodir. Endi bu yerda aytib o'tish kerakki, o'sha xizmat ko'rsatish hajmi yoki o'sha korxonaning geografik ko'lami o'sha ishlab chiqarayotgan mahsulotga nisbatan chegaralangan bo'ladi. Chunki transport vositalari qayerda ishlab chiqarilayotgan korxonaning oldida emas, balki boshqa joyda bo'lishi mumkin. Shuni inobatga olishinglarni qo'laydi. Keyingi bu slaydimiz, bu ko'rib turibsizlar, o'sha avtomobil transport korxonalarida nima deydi, tashish salohiyatini shakllantirish umumiy mexanizm berilgan. Bu sxemada ko'rib turibsizlar, ichki omillar, tashqi omillar albatta inobatga olish kerak. Nima uchun? Mana birinchi ichki omillarda ko'rib turibsizlarki, slaydda moddiy resurslar. Mana resurslarga albatta bu bog'liq. Ichki omillarda mehnat resurslari, moliyaviy resurslar, axborot resurslari, energiya va nomoddiy aktivlar.
Yana boshqaruv omillarida bu yerda tashkiliy tuzilma, boshqaruv usullari. Bilasizlar, o'sha barcha korxonada ham iqtisodiyotning asosi hisoblangan boshqaruv tizimi albatta bu omillardan, asosiy omillardan hisoblanadi. Keyingisi bu aloqa va kommunikatsiya. Yuqorida ta'kidlab o'tgandek, o'z vaqtida molni yetkazib beruvchilar bilan, mijozlar bilan, davlat organlari va jamoatchilik bilan albatta aloqa va kommunikatsiya bo'lishi kerak. Tashqi omillarga nima kiradi bu yerda? Hozir iqtisodiyotni modernizatsiya yoki rivojlanish paytida mana yangi O'zbekistonda o'sha bozor konjunkturasini albatta o'rganish kerak. Ba'zi ishlab chiqarilayotgan mollarni qayerga olib borish, nima qilish kerak yoki mana iste'molchilar talabi. Albatta iste'molchilar talab bo'lmasa bu ko'rsatish nima deydi, vositasi ham bo'lmaydi. Bu yerda transport vositalarini bozori, raqobat muhiti va raqobatchilar. Keyingisi bu tashqi omillardan yo'l tarmoqlari va yo'l oldi infratuzilmasi obyektlari deb aytganda, yuqorida ta'kidlab o'tgandek, haqiqatan ham yo'l oldi infratuzilmasi albatta o'sha transport xizmatiga juda ham katta ta'sir o'tkazadi. Bu uchinchisi bu tartibga solish tizimi. Bu nima bo'ladi? Bu albatta me'yoriy huquqiy baza, litsenziyalash, soliq tizimi, xavfsizlik va ekologik talablar. Va oxirgisi tabiiy iqlim va geografik shart-sharoitlar. Albatta bu bitta katta mexanizmlardan bo'ladi. Endi agar sxemaga qarasanglar, bu yerda tashqi salohiyati, yana bu bino va inshootlar, transport vositalari, texnologik uskunalar va axborot kommunikatsiya texnologiya va litsenziya va know-howlar kiradi. Bu hammasi o'sha transport vositalarida tashishi salohiyatiga kiradi. Bundan kelib chiqib, mana ko'rasizlar sxemada, bu bazaviy transport logistika jarayonlari. Albatta bu yerda transport logistik xizmatlarini ko'rsatish, moddiy texnik ta'minlash, texnik va xizmat ko'rsatish, ta'mirlash va servis xizmatlari. Albatta transport bosh joyda, albatta servis xizmatlari, ta'mirlash, xizmat ko'rsatish avtotransport albatta bo'lishi shart. Endi keyingi mana ko'rib turibsizlar, bu yerda logistik tamoyillari. Albatta o'sha logistikada, transportda ham tamoyillari bu muayyan sifatida talab qilingan mahsulot zarur hajmda aniq iste'molchiga minimal xarajat bilan belgilangan vaqtda lozim bo'lgan joyga yetkazib berish. Albatta bu jarayonlarni bir turi hisoblanadi. Bu yerdan kelib chiqib ko'rib turibsizlar, transport logistik xizmatining sifatining bahosi, avtomobil transporti korxonasining transport logistik xizmatlarini ko'rsatish salohiyati. Bu hammasi marketingga bog'langan, yana bu o'sha yuqorida o'tilgandek bozor konjunkturasini o'rganishdan iboratdir. Endi ma'ruzamizni davom ettirganim holatda bitta narsani ta'kidlab o'taman. Bu yerda keyingisi bu transport ishlab chiqarish masalasida ishlab chiqarish, transport taqsimlash, sotish yagona tizimini yaratishdan iboratdir. Bu nima degani? Mana barcha korxonalarda o'sha ishlab chiqarishdan tortib transport taqsimlash va sotish tizimini bilish kerak. Chunki bu yerda mana global logistik tizimni ajralmas qismi sifatida o'sha transport bo'lgan yangi yondashuv transport butun jarayoni, yukni jo'natuvchidan to qabul qiluvchiga yetkazib berish, shu jumladan yuklarni qayta ishlash, qadoqlash, saqlash, ochish va yetkazib berish bilan bog'liq axborot oqimlarini ko'rib chiqishdan talab etadi. Bu maxsus logistik markazlarni yaratishdan iborat. Mana o'zinglarni bilasiz, xabaringlar bor. Oxirgi yillarda o'sha respublikamizning barcha hududlarida erkin iqtisodiy zonalar yoki logistik markazlarni rivojlantirish bo'yicha barcha hukumat qarorlari hamda o'sha tegishli vazirliklar tomonidan qarorlar yoki vazirlik buyruqlari chiqmoqda. Endi keyingisi bu o'sha ishlab chiqarish, transport, taqsimlash, sotish yagona tizimida bu yerda o'sha tizimdan olinadigan tahliliy ma'lumotlar asosida transport tarmoqlarida yuk oqimlarini optimallashtirish, boshqa transport turlari bilan o'zaro bog'liqlik, yuk oqimlarini transport vositalarini o'ziga xos xususiyatlariga taqsimlash, yuklarni qadoqlash, shartnomalar tuzish tartibi va masalalar hal etiladi. Bundan eng asosiy maqsad
o'sha mijozlarga transport xizmatlariga bo'lgan talablarni sifatli va to'liq qondirishdir. Mana bitta narsani tushuntirib o'tishim kerakki, haqiqatdan ham transport tashuvlarida juda ham katta bog'liq o'sha olingan mijozni tovarni o'z vaqtida yetkazib berish, uni o'sha omborxonalarga joylashtirib hamda yuklarni qadoqlash yoki shakllantirish, shartnomalar tuzish tartibini bitta muayyan yagona tizimga yaratishdan iboratdir. Keyingisi bu mana slaydda ham ko'rib turibsizlar, bu tovarlarni iste'molchiga yetkazib berish paytida logistik zanjirlar yuzaga keladigan texnologik jarayonlar. Bu nimani anglatadi? Yana bir marta aytaman. O'sha yukni transportabellik xususiyatlari, ya'niki fizik mexanik yoki fizik kimyoviy xususiyatlari, hajmi, vazni, konteyner va qadoqlash turlari. Bu bitta kattakon texnologik jarayon bo'lib, o'sha bitta jarayonning turidir. Ikkinchisi bu yuk miqdori. Bu nima degani? Ommaviy yuk, kichik partiyali yuk turi bu konteynerlar yoki poddonlarda olib borish. Keyingisi transport turi va uni tashish hajmi. Transport turlarini bilasizlar, bu temir yo'l transporti, havo yo'llari transporti yoki avtomobil yo'llari transporti. O'shalarning hammasini tashish hajmiga ham bog'liq. Oxirgisi bu ishlab chiqarish binolarining xarakteri va boshqalarga qarab o'ziga xos xususiyatlarga ega bo'lgan xususiyatlar. Bular hammasi texnologik jarayonni tashkil etadi. Endi transport ishlab chiqarish masalalarini yechish usullarida bu klassik usullar, bu tarmoq yoki analitik shaklda ishlab chiqarish transport masalalari algoritmidan foydalanishga iboratdir va yevristik usullar bu noaniq to'plamlar nazariyasidan foydalanish asosli. Bularni bitta xususiyatlar borki, usullarda, klassik usullarda bu algoritmdan foydalanish yoki mana yevristik usullarda noaniq to'plamlar nazariyasidan foydalanish albatta o'shanga foydalangan asoslanib ko'riladi. Endi mana oxirgi bu slaydimizni ko'rib turibsizlar. O'sha ishlab chiqarish punktlari mana kvadrat bilan belingan, taqsimlash ombor markazlari doira shaklida va iste'molchilar uchburchak joylashish sodda tartibi ko'rilgan. Bu yerda ko'rib turibsizlar, o'sha ishlab chiqarilgan barcha tovarlar o'sha taqsimlash omborxonalariga olib borilib, doira shaklida ko'rib turibsizlar va u iste'molchilarga uchburchak shaklidagi olib borilgan barcha sistemik tizimi ko'rsatilgan. Yana bir marta ta'kidlab o'tishim kerak, chunki transport tizimi bu juda ham murakkab tizim. Transport tizimini yuk tashish, o'z vaqtida yuklarni olib borish, bu hammasini negizida o'sha tashqi iqtisodiy aloqalarni rivojlantirish, tashqi savdoni rivojlantirish olib boriladi. Hurmatli ma'ruzamiz tinglovchilar, ma'ruzamiz yakunlandi. Keyingi ma'ruzani eshitguncha kattakon sizlarga rahmat. Keyingi ma'ruzalarni xudo xolasa keyingi slaydlarda ko'rib chiqamiz.